Dünyada şunday bir uluq siymolar bor ki, bu insanlar oldida biz hammamiz ham birdek qarzdormiz. Bu insanlar otajonu, onajonlarimiz hisoblanishadi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, barcha-barchangizga xush kayfiyat tilab qolamiz. Shahriyor Vlogs hamda Buxoro tabriklari YouTube kanalining ijodiy jamoasi bugun o'zgacha tabriklar bilan Qoraqalpog'iston Respublikasiga tashrif buyurganmiz. To'rtta tumanda bugungi tabrigimiz davom etadi. Demak, bugungi albatta mana shunday shodiyona kunda o'z onajonlarini, otajonlarini albatta tabriklashni niyat qilgan Nasib opamiz nomlaridan qolaversa, albatta ularning bo'lajak umr yo'ldoshlari Ziyodulla akamiz nomlaridan Otajon onajonlarni, ya'ni ki Gulxumorxon onajonimizni va Iso akamizni bugungi shodiyona kun munosabati bilan tabriklab, xursand etishga harakat qilamiz. Qolaversa bularning yaqinda albatta baxt va visol marosimlari o'tkaziladi. O'shanga aziz otajon onajonlariga minnatdorchilik sifatida ushbu guldastani, qolaversa Qur'on Karim to'plamlarini taqdim etgan holatda bugungi shodiyona kunlariga o'zgacha tarovat baxsh etamiz. Hozir bizning qarshimizda Nasib opa, chiroyli niyatlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, bemalol yo'llab o'tishingiz mumkin. Ben bitti yurtta niyetim bu otonomni Makka Madinaga yuborish edi. Allohum alhamdulillah mana shu niyatimga yetdim otonomni Makka Madinaga yuboraman nasib qilsa oktyabrning 18 kuni. Rahmat deymiz kattakon, rahmat. Mana shunday shodiyona kunlar har bitta otajon onajonimizga nasib ro'za aylasin. Har bir farzand bor ekanki, otajon onajonisini umra haj safarlariga yuborish niyati bo'ladi. Bugun albatta Nasib opamiz ushbu niyatlarga yetayotgan ekanlar. Qolaversa Nasib opamizning o'zlari Insta blogger, hozir mana shu ekranda ularning nick nomlarini ko'rishingiz mumkin. Biz hozir otajon onajonlari o'tirgan ko'rkam davraga jonli ijrodagi taronalar bilan tashrif buyuramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Qani ketdik. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zining nuri onam bo'l. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zining nuri onam bo'l. Yonginamdan hech turmagan, allalab tinim bilmagan. Hech kimlardan kam qilmagan ko'zining nuri onam bo'l. Yonginamdan xijilmagan, allalab tinim bo'lmagan. Hech kimlardan kam qilmagan ko'zining nuri onam bo'l. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zining nuri onam bo'l. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zining nuri onam bo'l. Qalbimda tilagim bebor, ona jonim rahmat ming bor. Yuzlarimlik onam bor, ko'zining nuri onam bo'l. Qalbimda tilagim bebor, ona jonim rahmat ming bor. Yuzlarimlik onam bor, ko'zining nuri onam bo'l. Menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zining nuri onam bo'l. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zining nuri onam bo'l. Assalomu alaykum. Gulxumorxon ajon, sizni bugungi shodiyona kun munosabati bilan chin yurakdan tabriklab o'tamiz. Har doim sog'lik salomatlik sizni tark etmasin. Farzandingiz niyat qilgan ekanlarki, Nasib opamiz yaqinda to'ylar bo'layotgan ekan. O'sha to'ylari oldidan albatta sizga, qolaversa Iso aka sizga albatta minnatdorchilik sifatida ushbu guldastani taqdim etib qo'yishimizni iltimos qildilar. Marhamat qilib qarsaklar sadosi ostida. Qolaversa Qur'on Karim to'plamlari aynan bu dunyodagi eng muqaddas sovg'a desak adashmagan bo'lamiz. Marhamat qilib, sizga taqdim etib qo'yamiz. Onajon, sizga ham Qur'on Karim to'plamlari ayni paytda tayyor holatda turibdi. Ilohim ko'z tegmasin. Har doim farzandlaringiz baxtu kamonlik ko'rib yurish baxti sizlarga nasib ro'za aylasin. Nasib opamiz bu kunni albatta bir oydan kutadilar, bir oydan buyon. Albatta otajonim yaqindagina musofir yurtdan tashrif buyurdilar. Va albatta ularning kelganlari munosabati bilan ham albatta ularni tabriklash maqsadida ushbu surprizni tashkillashtirmoqchimiz dedilar. Sizlarga agarda ma'qul kelgan bo'lsa, Nasib opamiz qolaversa yana bir sirli inson.
o'sha sirli insonni kim ekanliklarini bilasizlar, ya'niki Ziyodulla akamiz. Bugungi kunda albatta sizlarni tabriklaganlaridan o'z o'ylagan niyatlarga yetishgan hisoblanadilar. Agarda sizlar xursand bo'lgan bo'lsalaringiz. Onajon xursand bo'ldingizmi? Niyatlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, marhamat, bemalol yo'lab o'tishlaringiz mumkin. Baxtli bo'lsinlar. Qizimni sevasan. Baxt tilayman sizga. Bo'lsa kiyimimiz yotirlar, baxt tilayman sizga. Doim qo'shlongdan qo'sha qarang. Ipirli chipirli bo'ling. Qo'shilib qarilib ket, baran yeringa batib ket balam. Ağlab kelma. Mudama gülüp gelip gülüp git. Rahmat kattakon, rahmat. Xonadoningizda har doim yaxshi kunlar ko'paysin, to'y tomoshalar bo'lsin. O'sha to'y tomoshalarda barcha farzandlar bilan yelkama-yelka turish baxti sizlarga nasib ro'zi aylasin. Yaratgandan ezgu niyatlaringizni so'rab qolamiz. Ota-ona deb yig'lamagan yurak yurakmas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerakmas. Ko'z yosh to'kar mening qilgan nolam uchun. O'zi emasdan deydi faqat bolam uchun. Men berayin savobimni sizlar uchun. Jannatlardan o'zga tilak tilak emas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerak emas. Makka yo Madinaga o'zim olib boray. Yuragimga Alloh nomini solib boray. Otajon sizning ham, onajonimning ham duosin olay. Yulduz oysiz falak falak emas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerak emas. Ushbu so'zlarni barcha farzandlar nomlaridan qabul qilasizlar. Diyorjon, Davronjon nomlaridan ham albatta ushbu so'zlarni qabul qilasiz degan umiddamiz. Otajonimiz albatta chiroyli niyatlarni bildiring deganimizda bitta so'zni aytdilar, ya'niki baxtli bo'lsinlar dedilar. Har bitta ota-ona albatta farzandlarini baxtli bo'lishlarini istaydilar va albatta mana shunday shodiyona kunlarda ular xonadonlariga har doim otalar bitta narsani xohlashadiki, chiqargan qizlari xonadonlariga har doim kulib kelishini ular albatta niyat qilishadi. Ezgu niyatlaringizga albatta Alloh taolo o'zi yetkarishini yaratgandan so'rab qolamiz. Qolaversa Nasiba opamiz yana bir sirli sovg'ani tayyorlab qo'yganlar. Bular albatta tinib tinchimagan holatda sizlarni xushnud etuvchi sovg'ani albatta tayyorlab qo'yganlar. Hozir ularga chiroyli so'z navbatlarini beramiz. Ana undan so'ng o'sha sovg'a nima ekanligini e'lon qilamiz. Marhamat. Men bugungacha hammasiga otam bilan onamga alhamdulillah Allohga shukr deyman. Meni shu yoshga yetkazishdi, ulg'ayishtirishdi, tarbiya qilishdi. Endi bitta joyga uzatishyapti, kelin bo'lib ketyapman. Albatta meni ota-onamga minnatdorchilik bildirish, ota-onamga minnatdorchilik bildirish bu meni vazifam ham burchim edi. Rahmat kattakon. Xursand bo'ldingizmi onajon? Otajon sizchi xursand bo'ldingizmi? Ularning hammasi sizlarning xursandchiliklaringiz uchun. O'g'il qizlar ko'p bo'lsin. Barg'al yerga botib ketsin. Xudoim. Ilohim. O'g'illari bilan o'rda bo'lsin, qizlari bilan bir katta uli qishloq bo'lsinlar. Menga shu yetadi. Rahmatingiz kattakon. Ana endi Nasiba opa sizdan iltimos qilamizki, o'sha sirli sovg'ani yaqinroq olib kelishingizni sizdan so'rab qolamiz. Ya'niki farzandingiz niyat qilgan ekanlar, nasib bo'lsa otajon onajonimizni umra haj safarlariga yuborish niyat qilganmiz dedilar. Va albatta ayni daqiqalarda sizlar uchun umra safariga yo'llanma taqdim etiladi. Marhamat, aziz otajon onajon qabul qilasizlar. Nasib bo'lsa 18-oktyabr kunida sizlarni albatta Toshkentdan Makka Madina shahriga albatta yo'l olishingizni chin yurakdan niyat qilgan ekanlar. Ushbu niyatlarga yetkazayotgan Alloh taologa hamd sanolar aytamiz va albatta tabriklaymiz deya qutlab qo'yamiz. Rahmat. Hozirgi
rahmat. Hozirgi yangraydigan jonli ijrodagi tarona otajon siz uchun bo'ladi. Hozir kirib kelishingizda onajonimiz haqida jonli ijrodagi tarona bilan kirib keldik. Marhamat qilib, hozir esa otajon siz uchun jonli ijroda tarona yangraydi. Marhamat. Turibman qaddim kerib, g'urur-qoyasida yuribman davrim surib, dadamning soyasida ravon umr yo'llarim. Gülsarım gülüş kollarım, köke yeter kollarım, dedemin sayesinde. Düşmenge har olmadım, dostlar gezar olmadım, yaşladım hiç sonmadım, dedemin sayesinde. Düşmenge har olmadım, dostlar gezar olmadım, yaşladım hiç sonmadım. Dadamın sayesinde yok ki yeter kollarım. Dadamın sayesinde Hızır nazar sakali Nurani sözü bali Menur hakar misali Dedemli sayesinde Topkellerim toy buldu Soygellerim koy buldu Yürek kurunur get oldu Dedemli sayesinde Topkellerim toy buldu Soygellerim koy buldu Yürek kurunur get oldu Dedemli sayesinde Dedemin sayesinde Köke yeter kollarım Dedemin sayesinde Yürümen yeter kollarım Dedemin sayesinde Rahmat Onajon, bularni hammasi sizlarning xursandchiliklaringiz uchun. Biz farzandlar ba'zan dunyoni tashvishlarini bahona qilgan holatda ota-onamizga e'tibor qarata olmaymiz. Lekin sizlar bundan bir necha yillar avval farzandlaringizga yaxshi ta'lim-tarbiya bermaganingizda hozir mana shu kungacha yetib kelishmagan bo'lishardi. Qolaversa sizlar bir daqiqa e'tibor bermaganingizda farzandingiz ulg'ayishmasdi. Mana shunday shodiyona kunlarga albatta sizlarning duolaringiz ostida yetishayotgan ekanlar. Ilohim, nasib bo'lsa to'ylarda ham mana shunday duolar qilgan holatda otajonimiz bilan yelka turish vaqti sizga nasib ro'za aylasin onajon. Har doim sog'lik salomatlik sizlarni tark etmasin. Eng asosiysi salomatlik onajon. Salomatliklaringizni asrab yursangiz, ular uchun eng katta baxt mana shundan iborat hisoblanadi. Farzandlaringiz baxtiga har doim sog' salomat bo'lib yurgan holatda ularni doimo baxtu kamolni ko'rib yurish vaqti sizlarga nasib ro'za aylasin. Ana endi chiroyli niyatlarni, tilaklarni yurakdan chiqarasizlar, marhamat qilib. Hozir Umra safariga yo'llanmani qo'lingizga olganingizda otajon yuragingizdan nimalar o'tdi? Bemalol aytib o'tishingiz mumkin. Nalar kechsin. Her bir ena ota o'zining balasini yaxshi niyatda tarbiyalab, katta qilib ulotadi. Baxtli bo'lsinlar. Arzularini yetsinlar. Oğul kızlar köp bulsun. Bargan yerine batıp çömüksün. İlohim aytganingiz kelsa rahmat deymiz kattakon. Va albatta Nasiba opamizning ana endi ikkinchi iltimoslariga o'tamiz. Otajon onajonimga shunday bir sho'x tarona qo'yib beringlar, ular chiroyli raqslarga tushsinlar. Va albatta qo'llarini yuqori ko'targan holatda raqsga tushganlarni tomosha qilsak, biz uchun eng katta baxt mana shu dedilar. Marhamat qilib, mana hozir to'y yaqin. O'sha to'y oldi, repetitsiya desa ham bo'ladi. Bemalol mana shu yerda chiroyli raqslarga tushishlaringiz mumkin bo'ladi. Onajon, raqsga tushamizmi? Marhamat. Qizingiz bilan qolaversa, mana yaqinlaringiz bilan raqslarga chorlab qolamiz.
lahzaga to'xtadim ortimga boqib. Umrim ham o't yapti daryoda yoqib. Kimga dur yoqmadim, kimga dur yoqib. Mayli bu o'tkinchi dunyo kerakmas. Otam roziligin ola olsam bas. Dilbari janonlar bir chetda tursin. G'arib bu xoqonlar bir chetda tursin. Allohim har farzand shunga ulgursin. Hech kimsa uningdek jonu xalakmas. Onam roziligin ola olsam bas. G'animat baxtim ham baxtim g'animat. G'animat taxtim ham shaxtim g'animat. Eng ulug' boyligim naxtim g'animat. Onamni sevmasa yurak yurakmas. Otam roziligin ola olsam bas. Shaxtim g'animat, eng ulug' boyligim naxtim g'animat. Onamni sevmasa yurak yurakmas. Otam roziligin ola olsam da. Yashashga qalb kerak, kuch va bilakmas. Sizlar uchun bayram dasturxoni tayyorlab qo'yilgan. Bemalol o'tirib, albatta mana shu yerda shodiyona kun nishonlashlaringiz mumkin bo'ladi. Davrada katta gavhar, kim bu o'zi? Kim bu o'zi? Xonzodalar chetga o'tsin. Oilada bunday maqom bitta o'zi, bitta o'zi. Malikalar ham jim tursin. O'rnini hech kim bosolmas. Uni hech alishib bo'lmas. O'rnini hech kim bosolmas. Uni hech alishib bo'lmas. Qirolicha bu mani onam bo'lar qirolicha. Bu mani onam bo'lar. Mani faqat u bilar. Mani borimcha ko'rar qirolicha. Qirolicha, qirolicha. Bu mani onam bo'lar qirolicha. Bu mani onam bo'lar. Mani faqat u bilar. Mana borimcha ko'rar qirolicha. Qirolicha, qirolicha. Alhamdulillah, alhamd barakatini versin. Her kudrati nazarından, görünürümüz afatlardan Allah'ımız saklasın. Yurdumuz paragat bolsun, asmanımız azude olsun. Şutaydaki oturan yiğitlerin oğulları olsun, kızları olsun, köp olsun. Allah, elleriniz yağlı olsun, murtlarınız tavlı olsun. Her bir kanadağında toy olsun. Amin. Allah'a akbar. Azdığımız el. Aytanda el münamı. Aytık başkan, el münamı toy olsun de. Ay şu el bile, her bir kanadağında el bile toy olsun. Allah'a akbar. Rahmat kettik, rahmat. Yaxshi niyatlaringizga ko'z tegmasin otajon, farzandlaringiz baxt tukamonni ko'rib yuring. Va albatta har bir ota-ona orzu qiladiki, farzandimning to'yida albatta o'ynab kulib, ularni duo qilib qo'ysam va albatta farzandim baxtli bo'lsa degan niyat qiladi. Mana shunday niyatlaringizga Alloh taoloning o'zi yetkarsin. Qolaversa sizlarni hozir mana biz bu syomkalarimizni, videolarimizni YouTube kanalimizga qo'ygan
kelganimizda qolaversa bizim musofirlarimiz tomosha qilib turishadi. Musofirlarimiz ko'pchilik farzandlarining niyati shundan iboratki, otajon onajonisini mana shunday umra haj safarlariga yuborish niyati bor. Hamma-hammaga mana shunday kunlar nasib ro'za aylasin. To'g'risi o'zimiz ham to'lqinlanib ketdik sizlarni albatta ko'rganimizda. Mana shunday kunlarga yetkizgan Alloh taologa hamd va sanolar aytamiz. Allasiga alishmasman dunyoni, ming bitta duodan afzal har so'zi. Devona qilurman dardman daryoni, bir tomchi yosh ila namlansa ko'zi. Terib qo'ysang barcha shoir deganni, she'rlarini tog'ning baland tog'iga. 10 mingta majnun ham nima bo'libdi, arzimas. Sochlaringiz bitta oqiga. Shirk emas, kechirsin Xudoyim o'zi, men faqat ota-onamni tavof qilaman. Boshidan o'girib ichgan suvimni 100 mingta zamzamdan afzal bilaman. Bilsam o'zi tirik ma'budku ona. Aslida mehringizdan bunyod bo'libmiz. Nurday pok, oppoq Ka'basiz ona. Biz esa oq Ka'ba izlab yuribmiz. To'g'risi dunyoni o't olib ketar otajon onajonimni sog'inib yig'lasam agar. Bizdayin farzandlar bir tinga qimmat. Sizday onalarning, sizday otalarning duosini olmasa agar. Ilohim, hamma farzandlaringizga sizlar duolaringizni olib yurish baxti nasib ro'za aylasin. Kelajakda Diyorbekni, Davronbekni ham baxtu kamolni ko'rib, ularni ham to'ylarda o'zlaringiz bosh bo'lib yurish baxti sizga nasib etishini tilab qolamiz. Rahmat, qarsanglar sizlar uchun. Rahmat, salomat bo'linglar, yaxshi o'tkazinglar tug'ilgan kun. Mana shunday shodiyona kunlar har doim bardam bo'lib tursin. Sizlar har doim bosh bo'lib, mana shunday onajonimizdan yelkama-yelka turib, to'g mana shu kungacha farzandlarni yetkizgan ekansiz. Bundan buyog'iga ularni farzandlariga ham o'zlaringiz chiroyli ta'lim tarbiya bergan holatda katta qilish baxti sizlarga nasib ro'za aylasin. Bu hayotda isoki ikki toifa farzandlar bo'lar ekan. Ular umuman mehnat qilmasa ham bo'laverar ekan. Birinchi toifasi ota-onasini duosini olgan, rozi-rizoligini olgan farzandlar mehnat qilmasa ham Alloh taolo ularga baraka berar ekan. İkinci toifasi esa rozi qilmagan farzandlar ham mehnat qilmasa bo'laverar ekan. Chunki ular qancha mehnat qilsa ham barakasi bo'lmas ekan. Shuning uchun hamma farzandlaringizga barakalar tilab qolamiz. Nasib bo'lsa ko'zingizni quvontirib, dilingizni yayratgan holatda albatta mana Nasiba opamiz, Ziyodulla akamiz, shirindan shakar fayzli farishtali farzandlarning otajon onajonisi bo'lishlarini tilab qolamiz. Sizlar bobojon va buvijon bo'lib, ularning jajji qo'llaridan yetaklab yurish baxti sizlarga nasib ro'za aylasin. Salomat bo'linglar. Charchamaylar. Birinchidan yurtimiz farag'at bo'lsin. Albatta. Barakat bo'lsin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ilohim, sizlar har doim mana shu yurtni tinchligini so'rab duo qilib tursalaringiz, yurt tinch bo'lsa, baraka bo'ladi. O'g'il qiz ko'p bo'ladi. Her kim o'z orzusiga yetadi. Ilohim aytganingiz kelsin. Rahmat katta. Yurtimiz tinch bo'lsin. Ukraina unday bunday ko'rib yuribmiz-da, o'yanda hamma. Yel bo'ladi, to'y olsin desangiz. Qani bir duo qiling. To'y bo'lsin. Yoshlarga bir duo qiling. Yaşlara bak dileyin, üpürlü çüpürlü olsun, şunlar ne yaptı, oğulları köp olsun, kızları köp olsun, oğulları bile orada olsun, kızları bile ber ulakan gitken bir kışlak olsun. Allah'a ekber. Allah'a ekber, rahmet kertekon. Salamat bu deyler. Merhamet onacığım. Şu kızın nesili, ziyatullah'a ben de kıbalan var olsun, balam diyeyim. Üç balam var, üç oğlum var. Baxtlilerin, baxtlı olsunlar, koşlanımlayan koşağar reysinler. Üpürlü şüpürlü olup kızlar, oğul kızlar kurp olsun, baran yerine baktık kızın daş yana. Az olur neyse. İki bala emezindi, üç balası var da. Koşlanımlayan koşağar reysinler. Daim baxtlı olsunlar. Abi de bu kişinin gibi bağızı gidiyor. Ya siz geldin böyle. Aytın. Baran yerine baktık kızın, baxtlilerin şu çağalama. Ziyatullah'ın balam dedim şey. Bir tane kızım diyelim. Bir tane kızım. İzah bölmüyor. Bak dileyim, bak dileyim olsun Allah. Haydi. Allah'a ekber, rahmet kete.